Bugunmi? Bugun oldim. G'idish. G'idish. Bugun Marg'ilon blogerlar bilan, ya'ni biz sababchimiz loyihasini a'zolari bilan Oltiariqqa Azizbekni uyiga hasharga ketyapmiz. Duo qilib turasizlar, xudo xolasa bugun ishlar yorib kelamiz. Bizni qo'llab-quvvatlab maksimal like bosishni ayamaymiz do'stlar. Ketdik! Azizbek ukasi mana. Bitta duo qilib qo'ygan tog'alari. Homiy. Amin. Allohu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ilohim, Allohim shu yangi uylar qurib, Alloh nimaga yaxshi deyotgan bo'lsa, ihson qilayotganlarni, tanjonlarni sog' bo'lsin, topganiga baraka xayr bersin. Azizbek ukamizni mana shu yerda to'ylarni qilib, vali juvali o'zlaridan ko'paytirsin. Allohu akbar. Hammaga rahmat.